Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatib obunachi. Tadbirkor yana bir magazinimizni o'z egasiga topshirib, Toshkent shahar Yunusobod Bodomzor mahallasiga. Bu magazinimiz 7 metrga 3,5 metrli magazin. Magazin ichki qismini tanishtiraman. Bu magazinimiz eni 3,5 metr, uzunligi 7 metr, balandligi ichkaridan 2,75, kiyim-kechak uchun. Svet plopala pod zakaz bilan qildik buni. Shunga shunaqa do'konlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerimizni qoldiramiz, aloqaga chiqing. Devorlari hamishakidek laminat 1.6lik, pol qismi MDF 1.8lik, svet montajlari polna bo'lgan, tayyor. Porchka almashtirish uchun. Sog' bo'linglar.